Maksim. Chidaymiz og'ir mehnatga, lekin nohaqlikka emas. Ishdan bo'shatgandi mani so'kkanimga boshlig'imni. Negadir bu mutelikka xo'p deb ko'nikkim kelmas. O'sha boshlig'imni qizi eshitarkan qo'shig'imni. Esimda yupun o'tgan qishlar qancha, 7 yoshli bolakay bu taqdirdan yegandi qamchi. Sevgi haqida qo'shiq ayt deb so'raydigan muxlis ancha, lekin o'sha sevgi hozir kimni dardiga qancha. Taqdir qizig'a qara, axir uni qachonlardir o'zim farishtam degandim. Bir paytlar ko'zlarimga kulib turardi qarab, kim bilsin u ham kimgadir meni betayin degandir. So'zlarim ko'p, eshitishga chidaysanmi? Axir meni matnlarim achchiq haqiqat tarkibi, hech bo'lmasa qo'shig'imni tushunib tinglaysanmi? Agar meni tushuna olmasang sizga muxlisman dema. Onajonim, dardlarim ko'p hali, dardlarim osmon bo'ladi aytsam. Kimlarni qalbini ketdim nam talab, men o'sha yomon, o'sha dardisar. Onajonim, dardlarim ko'p hali, dardlarim osmon bo'ladi aytsam. Kimlarni qalbini ketdim nam talab, men o'sha yomon, o'sha dardisar. Diydam qotib bo'lgan edi balog'atga yetmasdanoq, mushlashib qaytardim uyga qon tupurib ko'chadan. O'tdi yillar, alamlarim hamon qalbdan ketmas, biroq kek saqladim dil to'rida olaman deb ochimni. Senda dayni mashinasi minib birova olganda, bu hayot menga nisbatan ko'p nohaqlik qilib keldi. Qavarib qonadi kaftim ishlab mehnatdan tolganda, senlar chanida uchganda menga qish ham og'ir keldi. Kamsitganmi biror marta seni ham kimdir aqalli yoki odam ajratganda, qolganmisan bir chetda. Hatto ba'zi o'qituvchilar maktabda odamni tanlab, lekin bizdagilarni o'tardi doim chetlab. Ha, bu hayot nima derdik, har kun ham bayram emaskan, superkle davolardi eski krossovkani. Xohish istakka har doim imkoniyatlar mos kelmaskan, maktabga jo'nardim olib zamogi buzuq sumkani. Onajonim, dardlarim ko'p hali, dardlarim osmon bo'ladi aytsam. Kimlarni qalbini ketdim nam talab, men o'sha yomon, o'sha dardisar. Onajonim, dardlarim ko'p hali, dardlarim osmon bo'ladi aytsam. Kimlarni qalbini ketdim nam talab, men o'sha yomon, o'sha dardisar.